Assalomu alaykum, hurmatli chorva muxlislari. Xudo xohlasa, mana bugun 7 bosh Greenford novvoslarimiz sotuvda bor. Bahosi 16,5 milliondan 18 million so'mgacha. Mana yeb ichishlari, sog'liqlariga, salomatligiga Xudo xohlasa garantiya. 5 oydan 6 oygacha bo'lgan novvoschalar. Hammasi bir joyga 17,5, 17 million tepasida kelishamiz. Sog'liqlariga, yeb ichishiga, yeb ichib turishiga, hammasiga Xudo xohlasa garantiya. Qoni toza, zoti toza novvoschalar. Manzilimiz Samarqand viloyat, Kattaqo'rg'on tumani, Kattaqo'rg'on Payshanba yo'nalishidagi Kattaqo'rg'on tuman Miryo ГАИ sining yonidagi metan заправка ni orqasidagi birinchi ferma. Telefon raqamlarimizni pastda qoldiramiz. Xudo xohlasa kelaverasizlar.